Mana yaqinda bir hikmatlarda ham qo'ydik. Usmonli xalifaning oxirgi sultonlaridan biri Sultan Abdulhamid Xon o'sha Usmonli Turkiyadan Istanbuldan to Madinaga yetib boradigan poyezd yo'lini qo'ygan. Shu yo'lga kirgan. O'sha payg'ambar alayhisolamning qabrlari yaqindan ham o'tadigan poyezd yo'li bo'lgan ekan. O'shanda u farmon bergan ekanki, o'sha poyezd yo'lida bir plastikka o'xshagan bir narsani qo'yib ovoz chiqmasin. Payg'ambar alayhisolam bezovta bo'lmasinlar degan bir nimani qilib, haqiqatda o'sha poyezd yo'l Madinani payg'ambar alayhisolam qabrlari yonidan o'tgan, ya'ni juda yaqinmasa, har holda qaysidir ma'noda bir zarar yetib qolishi mumkin bo'lgan ovoz orqali bo'lganda o'sha plastikni qo'yib poyezd yurganda ovoz chiqarmaydigan qilgan ekan. Ana o'sha muhabbat sababli qarang, hozirgi paytda o'sha Usmonliylarda qancha xalifa o'tgan bo'lsa, u darajada eslanmaydi. Lekin mana shu Abdulhamid xonni boshqacha bir muhabbat bilan, nima uchun u Rasulullohga bo'lgan muhabbati o'laroq boshqa musulmonlar ham u kishiga muhabbatni mana shunday qo'yadi. Mana keyin yaqinda bir xabar o'qib qoldim o'sha Turkiyada bo'lgan paytimizda. O'sha Abdulhamid xonni qabri yonidan ham tramvay o'tgan ekan. O'sha Lalili degan joyda Sulton Ahmadga ketyapganda aytishdiki, hozir ham uni o'sha Rasululloh alayhis solomga ehtirom qilib poyezd yo'lidan ovoz chiqmaydigan qilgan uchun hozirgi hukumat ham Abdulhamid xon qabrida bezovta bo'lmasilar uchun tramvayda o'sha yerda ovoz chiqmaydi deyishdi. Man qiziqib ataylab tramvayga chiqdim. Haqiqatda haligi qabrga yaqinlashgan paytda umuman ovoz to'xtadi. Bir yana ozgina yurgandan keyin yana ovoz chiqishni boshladi. Ya'ni o'sha qilgan payg'ambar alayhisolamga bo'lgan ehtiromi sababli bunga ham yana bir ehtirom ko'rsatib ana shu narsani qilinganligi. Demak, payg'ambar alayhisolamga qaysidir ma'noda muhabbat qilinsa, u yerda qolib ketmas ekan. Bir kun u mevaga kirar ekan.